Jo'natmayapti-da. Voy, sen ham bor. O'zimiz ruxsat so'raymiz. Aniq o'g'il bolalar qatnashmaydimi? Yo'q, faqat qizlar o'tiramiz. Ha? Mayli, shom tushguncha qayt. Yes! 95 lar o'tirish nomer 1 bo'ladi, короче. Dili ozorman, senga xumorman, sani telbalar sevgan man bo'laman man. Dili ozorman. Va, qizlar ich kiyimda boshqacha bo'lib ketadi-da. Ha, gapirma. Shakarchaymi? Qorga belab yeru osmonlar. Voy, sho'rdanakmi, jerjangaq, вообще kelmabsizlar-ku. Jo'ra jimpircha qulluq bo'lsa. Hamma pulga bozorlik qilganmisizlar ishqi? Ha, birovni haqini jeydigan bolaga o'xshaymanmi? Singlim uchun shapkacha oldik-ku, jo'ra. Sizlar ham o'tirishga pul berganmisizlar? O, meni uyim-ku, uy bergan pul qo'shmaydi. Men kolonka olib kelganman. Jo'ra nima ichyapsizlar? Suv ichasanmi? Mayli, mayli. Давай, bos. Va, suving muncha achchiq. Hozir suv ichib kelay. Uh, men ham suv ichib kelay. Suv ichaman, Mahmud pochcham bor ekan. Jo'ra, va shuni свет o'chirsa men nega rang quchoqlayman? Jo'ra nima ichdinglar? Вообще boshim aylanyapti-ku. Jo'g'alay. Men yana bitta suv ichib kelay. Sadasi kete tamam qurdi. Men ham suv ichib kelay. Nega? Anchadan beri men seni yaxshi ko'raman-da. Ha, qaynam, hozir akangizga yetaman, siz ham yaxshigina yaxshi ko'rib qo'yadi-da. Nimaga meni tashlab ketyapsan, Laylo? Chidamayapman, chidamayapman. Oy, suv ichisham burnimdan buloq bo'ldi. Ey. Obid buncha suv suv deb iching kuydi. Mana shuncha raya suvlari bor-ku. Tarkibi 100% tabiiy shakar va Yevropa mahsulotlaridan tayyorlangan. O'zi milliy brend, lekin ko'rinishi чисто европейский. Bayram dasturxoniga вообще zo'r ekan. Shundan ich, zaharxo'r. Qizlar, sizlarga ham sovchi kelyapti. Nega kelyapti? Menga ham kelyapti. Meni qusgim kelyapti. Ha, kayfing uchib ketdi. Toza havoga. Tashqarida 8 ta katta sinf bolalar turibdi. Shunga kayfim tarqab ketdi. E, onang emgirlar. Nigaran baribir o'zim kuzatib qo'yaman. Nigarani o'zim kuzatib qo'yaman. E, tushunmadim. Mana bolalar maktabni ham bitiryapmiz. Kim katta bo'lsa nima bo'lmoqchi? Men katta bo'lsam, styuardessa bo'laman. Men uchuvchi bo'laman. Men futbolchi bo'laman. Men chiroyli oilaga malikadek kelin bo'laman. Men harbiy bo'laman. Men prokuror bo'laman. Men professor bo'lmoqchiman. Men hokim bo'laman. Eh, qanday orzularimiz bor edi-yu, hayot bizni qayerlarga uloqtirdi. Sizlarni qattiq sog'indim, sinfdoshlarim. Ozgina bo'lsa ham yoshlikni eslagan bo'lsalaringiz, mazza qilib shirin xotiralar xotirlab, mazza qilgan bo'lsalaringiz juda ham xursandman. Kommentariyada o'zlaringizni o'sha yuraklaringizni zirillatgan o'sha bolalikdagi xotiralarda qaysilar esga tushgan bo'lsa, обязательно yozib ketingizlar. И Obujon Nasriddinov mana shu ko'rayotgan YouTube kanalingizga обязательно obuna bo'lib qo'ying. Bu men uchun juda muhim. И mana shu videoga ham like bosib qo'ying. Bosdingizmi? Meni televizordan ko'rayotganlarga ham salom. Hamma platformalarda meni kuzatinglar. Instagramda ham xuddi shu nickname bilan chiqib kelaman. Obujon pastcha Nasriddinov. Hamma profillarimni подписаться qilib, obuna bo'lib kuzatsanglar, xudo xolasa kundan kunga yaxshi materiallar qo'yib borishga harakat qilaman. Hammalaringizni yaxshi ko'raman. Bolaligini sog'inganlar, maza qilganlar обязательно like bosib, kanalga подписаться qilish eslaringizdan chiqmasin. Yangi yil yanada ishga yaxshi kunlarga boy bo'lsin. Charchamanglar.